Assalomu alaykum aziz tomoshabin, kanalimizda birinchilardan bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib like bosishni unutmang. Rossiyada dollar kursi 56 rublga tushdi. Bugun Rossiyada AQSh dollari kursi so'nggi 3 yil ichida birinchi marta 56 rublgacha tushdi. Birjada 1 dollar 56,53 rublni tashkil qildi. Eslatib o'tamiz, bundan ko'rsatkich 2018-yildan beri birinchi marta qayd etilgan. Sog' salomat bo'ling, o'zingizni asrang.